Shundayin bir zotlar bo'libdir paydo. Hayhot, shundayin bir zotlar bo'libdi paydo. Qo'llari ko'ksida do'stingman deydi. Yonidan, oldidan sal nari ketmasingdanoq g'iybat qilib sani go'shtingni yeydi. Eydod, qayerga yo'qolgan ilon va chayonlar? Qayerga yo'qolgan ilon va chayonlar? Nahot ularni hammasi qirilib ketgan. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'ling, ey aziz inson. Ularni ba'zi ba'zilari odamga aylanib ketgan. Eydod, rahmat, boringizga shukur, umrlaringiz uzoq bo'lsin, rahmat, rahmat, boringizga shukur, rahmat, to'ylar muborak bo'lsin. Pastkashlik, g'iybatdan dil bezib ketgan. Mag'rurlik, kamtarlik insonni naqshi. Rahmat. Pastkashlik, g'iybatdan dil bezib ketgan. Mag'rurlik, kamtarlik insonni naqshi. Shoqollar to'dasi boshi bo'lgandan yarador bo'lsam ham sher bo'lsam yaxshi. Shaqollar to'dasi boshi bo'lgandan yarador bo'lsam ham sher bo'lsam yaxshi. Bir kun yashash kerak bo'lgan cho'qqida chuttak uchib yurar, bunga ne sabab? Bulbulning makoni gulzor ichida qarg'a qaqillab turar, bunga ne sabab? Toleyimni sho'rligidan shakkar olsam to'z bo'lur. Qish kuni hammomga kirsam bolta o'tmas muz bo'lur. Toliyi zo'rlarni ko'rdim, toliyi zo'rlarni ko'rdim. Xohlasa tun yarmida uyqudan tursa ham quyosh tong otib kunduz bo'lur. Eydod, bir shirin, bir achchiq totyapman. Gohi chang, gohi loyga botyapman.